Assalomu alaykum barchaga. Hurmatli kuzatuvchilar, navbatda kotyollarimiz tayyor bo'lmoqda mana. Bu kotyollarimizni xudo xolasa motorlarini, miyalarini qo'ysak tayyor bo'lgani. Qiziquvchilar bo'lsa, hozirgi kunda tayyor kotyollarimiz bor, murojaat qilaverasizlar. Bu kotyolimizning nomini ko'rishingiz mumkin, nomini. Nima deyapti bu nomi? Amu Teplo Universal. Amu Teplo Universal deganda bu joyiga ko'mirning hokkasini solasiz, bunkeriga bu joyiga ko'mirning yirigini solasiz. Bu kotyollarimizning bir zapravka joyiga o'ziga 50 kg atrofida ko'mir sig'adi, bunkeriga 120 kg atrofida ko'mir sig'adi. Bu kotyollarimizning listlari uchlik yangi listlardan bo'ldi, qora listlardan, ya'ni eshiklari bemalol regulovka bo'ladigan qilib taxlaganman. Mabodo tutun chiqib ketgan taqdirda azbestli shnurlar charchashi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. O'sha paytda bemalol o'zingiz regulovka qilasiz. Dimoxodlarni tozalash joylarini yangilik kiritganmiz buni. Bu kotyolimizning kitoblari 4 ta kitob bo'ladi bular, 4 ta. 4 dona kitobdan aylanib keyin chiqadi. Shuning hisobiga bu kotyolimiz ekonomik bo'ladi ishlaydi. Kotyollarimizni nomidan chiqarganimizning sababi qanday kotyol deb so'rash, klientlar bilan gaplashish qiyin bo'lib qoldi so'nggi paytlar. Kotyolimizning assortimenti ko'paygan sababli. Mabodo sizga faqat yirik yonadigan kotyol bo'lsa, klassik variantda kotyol kerak deb murojaat qilsangiz bo'ladi bemalol. Bu kotyolimizda ventilator avtomatika bor. Pol avtomat, ya'ni yarim avtomat kotyolimiz bor. Bir zapravkasiga 40-45 kg atrofida ko'mir sig'adi. 25 kilovatli kotyolimiz bu. Mijozlar bilan zakaz buyurtma berayotganda gaplashishimiz oson bo'lish uchun kotyollarimizga nomlarni qo'yib olganmiz buni. O'tgan yili, oldingi yili rosa trendga chiqqan kotyollarimiz o'tgan kotyolimiz ham. Bu kotyolimizning ham listlari uchlik listlardan bo'ldi. Kimga qanday kotyollar qiziq bo'lsa, telefon raqamlar 97 789 67 00 murojaat qilib, savolingiz bo'lsa bemalol savollarni berib, tushunmagan zatongiz bo'lsa tushuntiramiz hammasini, qanday ishlashlarini. Bularning miyalari bo'ladi bu kotyolimizning, ulardan barini tushuntirib, yaqin joyda bo'lsangiz borib yog'ib berish, iloji boricha yog'ib beramiz, harakat qilamiz yog'ib berishga. O'zbekiston bo'yicha dostavkalarimiz bor. Hamma viloyatlarga dostavka qilib bera olamiz kotyollarni bemalol. Har xil hajmda 100 kvadrat joydan 1000 kvadratma, 2000 kvadratma ishlab beraveramiz. Teplitsa, bog'cha, maktab hammasiga sertifikatlarimiz ham bor. Kimga shunday kotyollar qiziq bo'lsa, bizning manzil Amudaryo tumani, Mang'it shahri, kichik sanoat zona ichida ishlab chiqarish seximiz. Shu videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Videolar yoqqan bo'lsa like bosing. Keyingi yangi videolarda uchrashguncha xayr deb qolamiz.